Sputnik V. Bu koronavirusga qarshi dunyodagi ilk tayyor vaksina. Rossiya tomonidan ishlab chiqilgan. Yaqinda rasman qaytdan o'tkazilgan. Prezident Putinning o'zi uni 11 avgust kuni rasman taqdim etgan. Ammo vaksina chetda xavotir bilan qarshi olingan. Rossiya vaksinasining insonlardagi sinovi 2 oyga ham yetmagan. Putin esa uning barcha tekshiruvlardan o'tganini aytgan. Buning ortidan Qozog'iston Rossiya vaksinasini sotib olish xayoliga tushgan. Qirg'iziston ham qiziqish bildirgan. Tojikiston esa allaqachon bu xususda Rossiya bilan muzokaralarni ham boshlab yuborgani aytilmoqda. Mintaqaning eng katta davlati bo'lgan O'zbekistonchi nima qilmoqchi? Butun dunyo sog'liqni saqlash va farmatsevtika tizimlari koronavirus O'zbekiston ham koronavirusga qarshi vaksina sotib olish harakatida. Bu haqda 4 avgust kuni shaxsan prezident Mirziyoyev chiqish qilgan. Bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayevga buning yo'llarini puxta ishlab chiqish uchun bir hafta muhlat bergan. Muhlat yakuniga yetarkan, o'zbekistonlik boshqa bir mas'ul kuni kecha bu masalaga oydinlik kiritgan. Rossiya bilan vaksinani olib kelish bo'yicha ishlar olib borilyaptimi savoliga Barno Abdusamatova javob bergan. COVID-19 vaksinasi klinik sinovlarining barcha bosqichi yakunlanmagunicha O'zbekiston uni sotib ola olmasligini aytgan. Koronavirusga qarshi ishlab chiqarilgan vaksinalar har tomonlama o'rganilishini ta'kidlagan. U O'zbekistondagi koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi bo'ladi. Vaksina sinovlarining barcha bosqichlari o'tgandan keyingina xalqaro sertifikatlashtirish amalga oshiriladi. U qaysi davlat yoki laboratoriya bo'ladi? Bu hozircha noma'lum deb aytgan Barno Abdusamatova. Bu qanchalik to'g'ri qaror? O'zbekiston hukumatı tomonidan to'g'ri qaror qabul qilindi. Bu vaksinalar to'liq sertifikatsiyadan o'tmaguncha, to'liq tajribadan o'tmaguncha O'zbekiston hududida foydalanilmasligi va O'zbekiston aholisini emlanmasligi to'g'risida bayonotlar qildi. Koronavirus pandemiyasi davrida eng to'g'ri qabul qilingan qaror deb hisoblayman. Rossiya vaksinalari necha etapli tajribadan o'tdi. Bu to'g'risida savollar mavjud. Dunyoning buyuk kompaniyalari Pfizer, Johnson & Johnson, Moderna va boshqa kompaniyalarni olib borayotgan koronavirus vaksinalari ustida olib borayotgan tajribalari to'g'risida ma'lumotlar bizlarda va dunyoning mutaxassislarida mavjud. Ammo Rossiyada ishlab chiqarilgan vaksinalar to'g'risida bizda birorta ham ma'lumot mavjud emas. Rossiya o'z vaksinasi ustida ish olib borib, ishlab chiqarilgan to'g'risidagi ma'lumotlarini dunyo olimlari, dunyo mutaxassislari bilan o'rtoqlashmadi, hattoki Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan ham bu to'g'risida ma'lumotlarni hozirgacha o'rtoqlashgan emas. Shuning uchun Rossiyaning vaksinalari ommaviy aholiga qo'llash vaqtli va bu vaksinalarga savollar kundan kunga oshib bormoqda. O'zbekiston mintaqaning aholisi eng katta davlati bo'ladi. Fuqarolarning soni rasman 34 million kishidan ortadi. Hozir dunyoda 100 ortiq vaksina ustida dastlabki ishlar olib borilmoqda. Faqat sanoqli vaksinagina insonlarda sinab ko'rilyotir. Ularning bor yo'g'i 6tasi 3-chi bosqichgacha yetib borgan xolos. Ishlar jadallik bilan boryotir. Aksariyat ekspertlar shunda ham vaksina faqat kelasi yil o'rtalariga borib tayyor bo'lishi mumkin degan o'yda. Ammo koronavirusga qarshi samarali vaksina umuman topilmasligiga oid xavotirlar ham yo'q emas.